Aziz aka, shu yerda Rustavelidek hamma talashayotgan joy sizga o'tib ketganidan xursandman. Nasib qilsin sizga ham. Shu yerda bo'laman. Tushunvyapman, aka. Xo'jayining boy odamni so'rab ber. Abdurahim! Hozir, шеф. Xo'jayin настроения siga qarayman. 3000 dollar pul emas unga. Endi mani qo'limda emas-da. Iltimos, ukam. Xo'p. Labbay, шеф. Hozirgi quruvni ko'rdingmi? G'irt past. Nechi pul состояние si bor deb o'ylaysan? Uzog'i borsa bir. Sizdan osha olmaydi. Sen qayerdan bilyapsan mandan 1 milliondan kam yoki ko'pligini? Saxiy insonsiz-ku siz. Hali pulimni hisoblab yuribsanmi? Yo'q, yo'q. Undan ko'ra ishingni qil. Xo'p. It. Boshidan parvut bo'ldi-yu. Yakshanba kuni dam. Mana shuni kiy. Pulim yo'q-da hozir. Bo'lsa berarman. Abdurahim, qani kechi? O'xshadi. Labbay. A beparasat, tashqarida gaplash telefonda. Mana qara, haligi har xil любой filiallarda любой kiyimlar 40 foizli chegirmaga tushibdimi? Xuddi shunaqa. Hatto mana shuni boplabsizlar. Nima bo'lsa bo'ldi. Mayli, borib turing. Шеф. Alo. Ha, ishlat! Hammasini ishlat, qurib tasha. Ey, xotin, ozgina kallang ishlatsang bo'lmaydimi? E, bo'pti, keyin gaplashamiz. Nima? Charchamadingizmi? Supu, mashinani кондёр yoqib qo'yaymi? O'shani so'raydi. Bor, bor, o'zim aytaman senga. Tur, yo'qol. Man aytmayapman de. Akamga qilaman deb pul yo'q deyman hozir. 3000 dollar qanaqa so'rayman? Qara, boydan beri g'alati yuribsan. Nimadir problema bo'lsa, ayt. Akam qarzga kirib qolgan. 3000 dollar topib berish kerak. Sizdan boshqa so'raydigan odamim yo'q, xo'jayin, o'shanga. Shunaqa darding bor ekan, aytmaysanmi? Voy. Oylikdan ishlab ishlab bo'lib to'lab beraman. Eshit. Bari cho'da pul turibdi. Borganda ol. Qaytarib berishi bo'lsa o'ylamang, xo'p? Ha, ha, ha. Bo'l, shart emas. Давай. Qaytarmas ekanman. O'xshadimi? Mana, aka. Voy, joning sog' bo'lsin, ukam. Xo'jayindan baraka topsin. E, uka bo'lib man yordam bermasam, kim yordam beradi? Rahmat, Faqat rahmat. bu yerda 1,5 ming. A, bo'ldi, qolganini amallayman. 3 haftada qilib berish kerak ekan. Ha, bo'ldi, bo'ldi. Xarakterlari og'irda, mani o'rtada qoldirmassiz. A, bo'ldi, ja o'tib ketsa tirab tashlamasa kerak. Lekin o'zidan o'zi bermaydi hech kimga pulni. O'shani o'ylang, aka, ukangiz qolib ketdi o'rtada. Rahmat, ukam. 1,5 ming. Pul jarab jarab, puli jiring jiring, abjadam bering.